Hammaga salom do'stlar. Bugun Data o'quv markazida bitiruv kechasi bo'lib o'tdi. Sertifikatlar o'z egasini allaqachon topgan. Keling, o'quvchilarning fikrlarini bilib olamiz kursdan keyin. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Assalomu alaykum. Rajab Rajabboy. Aha, kursni bitirdingiz. Qaysi kursni bitirdingiz? SMM kursini, grant kursini bitirdim. Grant kursi, taassurotlaringiz qanaqa? Taassurotlarim yaxshi. 2 oy davomida har xil darslar o'tdik. Masalan, o'zim tushunmagan vazlari ko'p muhokama qilib yaxshiroq bir yaxshiroq taassurot qoldirib o'rgandik. Darslar sizga yoqdi. Endi davom ettirish niyatingiz bormi bu sohada? Darsda qanaqa kamchiliklar bo'ldi? Bemalol aytishingiz mumkin, kurs tugadi. Kamchilik menimcha bo'lmadi deb o'ylayman. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi deb. Rahmat. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Yusupov Jamshidbek. Siz qaysi kursni tugadingiz? SMM. SMM kursidan olgan taassurotlaringiz qanaqa? Taassurotlar juda ham zo'r. Kursdan ko'nglingiz to'ldi, to'g'rimi? Ha, to'ldi. Qanaqa kamchiliklar bo'ldi? Kamchilik kursni tamomlagan. Kursni tamomlagan. Yana davom qilmoqchisiz? Albatta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Aminboyev Asadbek. Asadbek. Xo'p, kurs qanaqa bo'ldi? Kurs yaradi. Açıkçası ne bomba. Telegram tilinde de. Endigi rejalaringiz qanaqa? Şurada endi praktika aşıramız, market olup olamız, xudo xolasa. Hop, omad. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Bahadir Ibrohim. Aha, qaysi kursni tugatdingiz? SMM yo'nalishi. SMM. Hop. Kursdan olgan taassurotlaringiz? Kurs zo'r bo'ldi. Kutganimdan a'lo darajada bo'ldi. Kamchiliklar bo'ldimi? Kamchiliklar yo'q. Kamchiliklar yo'q. Hop, endi rejalaringiz keyingi? Xudo xolasa shu SMM sohasida ko'proq rivojlanib, marketing marketolog bo'lish professional. Omad. Rahmat, sizlarga ham omad. Kursdan olgan taassurotlaringiz? Endi kursdan olgan taassurot shu ustozimiz aytganday, boburamiz aytganday shu SMM bu tramplinkas, xudo xolasa to'xtab qolish niyatimiz yo'q. Kelajakda shu marketing sohasini ham chuqur o'rganib, kelajakda shu marketolog bo'lish niyatim bor. Keyin undan ham keyin katta bir biznesmen bo'lish niyatim bor. Aha, niyatlaringiz amalga oshsin. Taassurotlaringiz qanday? Taassurotlarim zo'r, yaxshi, energetikli. Kursdagi kamchiliklar haqida gapiring. Kamchilik umuman yo'q. Shuncha o'quvchini chiqargan ustozdan intervyu olamiz. Taassurotlar zo'r. Birinchi o'quvchilarim 21 o'quvchi bitirdi. Albatta hayajon bor. Va shu o'quvchilar olgan bilimlarini real hayotda faoliyati davomida iloji boricha yaxshilab qo'llab biladilar degan umiddaman. Kurs tamom bo'ldi degani endi aloqalar, munosabatlar to'xtadi degani emas. Xudo xolosa endi olib turgan loyihalarimda maslahatlar kerak bo'lsa, hamma narsasida xudo xolosa bundan ham yordam berishga harakat etamiz. 12-da yozib biror narsa bo'lsa ham maslahat. So'raydilar. Screenshot tashladilar. Shu narsa nechik bo'ladi dedi. Buni chiqarib chiqdi, savol beradilar. O'quvchilar yana tashlaganlari bor, o'zlaridan so'rasanglar ham. Ha, 100% 12-da tashlaganlar ham bo'ladi rostdan ham. Bundan keyin ham yordam berasiz. Xudo xolosa, ha. Hop. Tabriklaymiz, sog' bo'ling. Kim sharifingiz? Furqat Aminov. Qaysi kursni tugatdingiz? Android. Android dasturi. Xo'p, kursdan olgan taassurotlaringiz? Men o'qituvchiman. O'quvchilarga qanaqa tilaklaringiz bor? Hammasini omad tilayman. Kelajakda yana o'rganishda davom etib, eng zo'r programmalar ishlash nasib etsin hammasiga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sharifingiz? Qurbonboy Farshod. Qaysi kursni tugatdingiz? Android yo'nalishi bo'yicha dasturlash kurs. Aha, kursdan olgan taassurotlaringiz? Kursdan olgan taassurotlarim yaxshi. Nima desam ekan? Baribir o'qituvchimiz yaxshi, yomon bo'lsa-mi, darsda masalan chidab yaxshi amalgina o'rgatdi. Bir rahmat aytib qo'yaman hamma tashkilotchilarga, shu data ma'muriyatiga, Shahzod aka o'zi qo'llab-quvvatlagani uchun. Xudo xolosa bundan keyin ham shu yo'nalish bo'yicha sohamizni yuritamiz. Kamchiliklar bo'ldimi? Kamchilik yo'q bo'lmadi. Kamchilik yo'q bo'lmadi. Lekin ustozingiz turganicha aytmayapsizmi? Yo'q, zakonni oldi, hamma narsa a'lo darajada bo'ldi. Kursdan olgan taassurotlaringiz? Taassurotlarim juda ham yaxshi. Endi bu Android dasturlashni keyin ham tutmoqchiman va shu yo'nalish bo'yicha katta ishlarga qo'l urmoqchiman. Aha, keyingi rejalaringiz bor, to'g'rimi? Ha, ketdi. Kursda kamchiliklar bo'ldimi? Kamchiliklar bo'lmadi. Asosan bizning ustozimiz Furqatbek Aminov ustozimiz juda ham yaxshi o'rgatdi. Masalan, boshqa o'qituvchilarni o'tganini ham ko'rdik, lekin biz o'zimizning ustoz juda ham yaxshi qilib o'rgatdi. Kursdan olgan taassurotlaringiz?
Təsirətlərim zor. Şu Furkata, Zakonni ustaz aka. Neçə sual versək həm nervs çıxıb getmədi də. Hər xil ballar sual verəd nervs çıxmırdı. Bizə həmməmizə yardım verib, turub yanımıza gəlib kompüterlərdə düşündürüb Zakonni dərs ötədi aka. Qaysı kursu tugatdınız? Ofis dasturlar. Ofis dasturlar. Kursdan olgan təsirətləriniz? Oo, başı zor. Damlamız dım zor. Birinci atmosferamız dım zor. Bilimam beradi, kömekam, motivasiyam beradi, psixolog shaxsiy problemamiz bo'lib qusin turgan vaqtda dar biladi. No problema bo'lib turdi, darsni yaxshi tushunmang dursiz, u nimani deb. Motivasiya beradi. Darsimiz qochib ketishdi. Bitta sizni. Xo'p. Kamchiliklar bo'ldimi? Yo'q. Yoningizga o'tirib olsam, ismi sharifingiz? Ko'chkarova Sharqiya. Aha, qaysi kursni tugatdingiz? Ofis dasturlari. Kursdan olgan ta'sirotlaringiz? Kursdan olgan təsirotlarım dum zor. Ən əsasisi mən dünya qarışım özgərdi. Kompüterni umuman bilməsəmədim, şu kompüterni dum yaxşı öyrəndim. Datanın atmosferası adamını başqa çətədi. Mən də bir günə kompüterçılıqını öyrənişməz, məni özümü saxam, torçılıqımdan köp nərsəni nətdim. Təllavım bax, xuda xalasa şu təllavım üçün prezentasiya işlək qoyma. Şöyrə gəlib mən şu təllavlarını bildim. Prezentasiya işləb, xuda xalasa, zaşdə təmə. İnşallah, olmaq izləyirsən. Əsəlamu aleyküm. Əsəlamu aleyküm, aleyküm əsəlam. Rüstəm Əfməşrəb. Kursdan olgan təsiratlarım. Kursda olgan təsiratlarım yaxşı. Əvvəl təbələ ərədim, ofisdə sularında işləşdini ilk zilini üçəl bilməsədim. Yaxşı növür yanıp aldım. Mənə qorub turganınızda göz yaşlar, toşqun emosiyalar, rahmatlar, xayırlar bilən bizim bitiruvchilarimiz o'z sertifikatlarga ega bo'lishdi. Keyingi kelayotgan o'quvchilar ham shunday hissiyotlarni tuyishlari mumkin. Shuning uchun data bilan qoling, datada o'qing.